mahsulotni mahalliylashtirish, jahon bozoriga eksportlab mahsulotlar yetkazib berish borasidagi ishlar o'zining ijobiy samarasini berib, O'zbekistonda ishlab chiqarilgan brendi ostida mahsulotlar dunyo bozoriga chiqmoqda. Buni birgina Samarqanddagi o'z avtotreyler korxonasi misolida ham ko'rish mumkin. Biz ayni damda aynan mazkur korxonadamiz, jonli reportajimizni olib bormoqdamiz. Suhbatdoshimiz Ravshan Hasanov. Assalomu alaykum. Aynan korxonada ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar va mahalliylashtirish darajasi haqida to'xtalsangiz. Bugungi kelib korxonamizda jami 80 ga yaqin turdagi sement ishlab chiqarish o'zlashtirilgan. Bulardan uzoqdargich avtomobillari bor, izotermik, templik va metalli furgonlar uchun ustki qurilmalar, konteyner tashuvchi va boshqa ko'plab tirkama va yarim tirkamalar to'liq texnologik jarayonda ishlab chiqarilmoqda. Bularning barchasi korxonamizning muhandis konstruktorlari tomonidan yaratilgan va ishlab chiqarilish to'liq mahalliylashtirilgan. Kamazik avtomobillarni mahalliylashtirishda ham sezilarli yutuqlarga erishilyapti. Kamazik avtomobillarning ustki qurilmalari bilan bir qatorda gaz balon qurilmalari, akkumulyator batareyalari, yonilg'i moylash mahsulotlari, old, orqa va yon oynalari va boshqa bir qator butluvchi qismlar mahalliylashtirildi. Bugungi Kamazning o'rtacha mahalliylashtirish darajasi 25-30% ni tashkil etsa, keyingi 5 yilda buni 45-50% yetkazish reja qilingan. Korxonamizning muhandislari yangi loyihalar ustida ham tinimsiz mehnat qilmoqdalar. So'nggi 1 yil ichida qurilish, kommunal va sanoat sohalari uchun yangi turdagi Kamaz maxsus texnikalari, jumladan qattiq chiqindi tashuvchi yuk avtomobillari, ichimlik va texnik suv yonilg'i mahsulotlariga tashish mo'ljallangan avtotsisternalar, kran manipulyator, avtotexnikalar ishlab chiqarish yo'liga qo'yildi. Ma'lumotlar uchun rahmat deymiz. Albatta, e'tirof etish lozim. Mazkur korxona 2012 yilda tashkil etilgan va ayni kunda korxona eng so'nggi jahonning eng so'nggi zamonaviy texnologiyalari asosida faoliyatini olib bormoqda. Navbatdagi suhbatdoshimiz Bektosh Rahimov, bosh texnolog. Assalomu alaykum. Aynan mana shu texnologiyalar, ishlab chiqarish quvvatlari va bu yerda yoshlarning faoliyati haqida to'xtalsangiz. Haqiqatan ham to'g'ri aytganingizdek, bizda ishlab chiqarishimizda zamonaviy uskunalardan tashkil topgan bo'lib, bizlarda bu zamonaviy uskunalarimiz Germaniya, Polsha, Turkiya hamda Ukrainadan keltirilgan uskunalar. Bu uskunalarimizni bugungi kunda Samarqand transport kolleji hamda Jonboy avtomobilsozlik kollejining talabalari ishlatib kelmoqda. Bu uskunalarimiz asosan 1 mm'dan 13 mm'gacha hamda plazmenli stanogimiz 1 mm'dan 40 mm'gacha hamda 70 mm'gacha bo'lgan qalinlikdagi listlarimizni kesish imkoniyatiga ega. Ha, albatta, mana jarayonlarni kuzatyapmiz. Ish qizg'in. Bu yerda, demak, turli uchastkalarda yoshlar asosan faoliyatni olib borishmoqda. Ma'lumotlar uchun albatta rahmat deymiz. Navbatdagi suhbatdoshimizga o'tamiz. Ko'rib turganingizdek, bu yerda mahsulotlar bir nechta jarayonlardan o'tib, bosqichlardan o'tib tayyor holga keltiradi. Navbatdagi suhbatdoshimiz bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Payvandlovchi uchastka boshlig'i, aynan mana shu yerdagi uchastkalar faoliyati haqida to'xtalsangiz, jarayonlar haqida. Bizning demak, o'z avtotreyler korxonamizda kelayotgan xomashyoni to'liq ishlovdan o'tkazib, tayyor mahsulot holiga keltirilguncha bo'lgan texnologik jarayon o'zlashtirilib bo'lingan. Bu texnologik jarayon 5ta bosqichdan iborat bo'lib, mana shu avtotreyler ishlab chiqarish tizimini tashkil qiluvchi 5ta uchastkadan amalga oshiriladi. Shulardan birinchisi, demak, tayyorlov uchastkasi. Tayyorlov uchastkasida xomashyo metalloprokat holida qabul qilinadi. U zanglardan tozalanib bo'lingandan keyin lazerli, plazmalik dastgohlarda kesilib, keyin bukish stanoglariga uzatiladi. Bukish stanoglarida dasturli raqamli tizim orqali bukilib, kerakli qismi keyingi texnologik jarayon yo payvandlash yo mexanik qayta ishlov berish uchastkasiga o'tkaziladi. Mexanik ishlov berish uchastkasida zamonaviy uskunalar,
İtalya'da ishlab chiqarilgan, Germaniya'da ishlab chiqarilgan, Rossiya'da ishlab chiqarilgan uskunalar o'rnatilgan bo'lib, bu yerda frezerni va takarni stanoklardan iborat bo'lgan majmua, bu yerda qayta ishlov berilgandan keyin bular ham payvandlash uchastkasiga o'tkaziladi. Payvandlash uchastkasida modelni turiga qarab yig'ish stentlari mavjud. Bu yig'ish stentlari modelni turiga qarab qayta sozlanish imkoniyatiga ega. Mana shu yerda u payvandlarni va yig'ilib, keyingi jarayon bo'yoqlash uchastkasiga o'tkaziladi. Bo'yoqlash uchastkasi 5ta kameradan iborat bo'lib, undan bittasi kelayotgan yarim tayyor mahsulotni, metalni, demak, yaxshi tozalash uchun mo'ljallangan bo'lib, u drobometniy kamera deydi. Shu yerda tozalanib, keyingi 4ta bo'yoqlash kameralarga o'tkaziladi. Bu bo'yoqlash kameralari 3ta funksiyani o'zida mujassam qilgan. Ham yuvish, ham bo'yoqlash, ham quritish kameralaridan iborat. Bu yerda bo'yoqlanib bo'lgandan keyin bu yarim tayyor mahsulot mana bu turgan yig'uv uchastkasiga o'tkaziladi. Bu yig'uv uchastkasida o'zining modelni turiga qarab liniyalari bor. Bu liniyalarda yarim tirkamali, tirkamali yoki osma texnikalar o'rnatilib, keyin sinalib, yig'ilib, keyin oxirida mahsulot, tayyor mahsulotlar maydonchasiga chiqarib qo'yiladi. Ma'lumotlar uchun rahmat deymiz. Albatta, mazkur korxona 3 gektar yerda joylashgan bo'lib, ayni vaqtda 500 nafarga yaqin ishchilar mehnat qilishmoqda. Ular orasida yoshlar ko'pchilikni tashkil etadi. Navbatdagi suhbatdoshimiz Shohrux Mamadaliyev. Assalomu alaykum. Shohrux, siz aynan uchastka boshlig'isiz. Bu yerdagi jarayonlar bilan tanishtirsangiz. Hozirgi kunda Uzavsa treyler korxonasini yig'uv uchastkasida 74 nafar xodim o'z mehnat faoliyatini olib boryapti. Guvohi bo'lib turganlaringizlar, qariyb ishchi xodimlarimiz 80%ini yoshlar tashkil qiladi. Hamma sohada bo'lgani kabi bizning korxonamizda ham ustoz-shogird an'analari chiroyli yo'lga qo'yilgan. Endi ishlab chiqarish jarayoniga qaytadigan bo'lsak, shu oyga ishlab chiqarilishi rejalashtirilgan texnikalarimiz 12 turdagi texnikalar ishlab chiqarish rejalaganmiz. O'shandan 5 turdagisi kommunalniy texnikalar, qolgani tirkama, yarim tirkama texnikalari va qurilish va maxsus qurilish texnikalari. Ushbu texnikalarni ishlab chiqarishda bir smenali ish tashkil qilganmiz. Ushbu bir smenali ishda har kuniga 10tadan 12tagacha tayyor texnikalarni ishlab chiqaryapmiz. Ma'lumotlar uchun rahmat deymiz. Albatta, mamlakatimizda avtomobilsozlik sanoati keyingi yillarda yangi bosqichda rivojlandi va yangi turdagi avtomobillar, texnikalar ishlab chiqarilmoqda. Samarqanddagi mana bunday zamonaviy korxonada esa asosiy e'tibor sifatga qaratilgan. Bu esa jahon bozoriga chiqish va raqobatlashish uchun juda muhimdir.